Bilasizlarmi, bugun insonlar o'zlariga yolg'on hayotni qurib olishgan. Mana misol, rasmga tushayotgan qizlarni aytsalik, hatto bolalar ham boshladi. Nega rasmga tushayotganda o'z chehrangizni bu holatga keltirasiz? Men shunga hayronman. Agar siz chindan haqiqiy hayotingizni odamlarga ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, unda nega uyingizdan turganingizda rasmga tushib internetga qo'ymaysiz? Yo'q, rasmlar tanlab qo'yishadilar. Ha, tanlab qo'yishadilar. Men dam olgan kunlarimdagi rasmlarni qo'yaman, yo bir chiroyli manzarada tushgan rasmimni qo'yaman va bu meni haqiqiy hayotim deb ko'rsataman insonlarga. Ammo bu seni haqiqiy hayoting emas. Sen ham hammaga o'xshagan oddiy bir inson. Seni internetlarda ko'rsatishadi. Shahzoda Dubayda dam olyapti. Muniza Rizayeva Londonda dam olyapti. Menga nima qiziqi bor, sen qayerlarda dam olasan va nimalar qilasan? Menga umuman qiziqi yo'q. Ha, umuman qiziqi yo'q. I don't care what you're eating. I don't care if it tastes good. I don't care. Really, I don't care. Takbir! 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 The sheikh wants to take a selfie. Menga bu kishi selfie qilmoqchi. Bu haqiqat, do'stlar. Really, you know, just...